12500 dollar. 12500 dollar. Naqd pulga ham, bank orqali ham. Kobaltga ochildi adashmasam. Kobaltga 25 mingta adashmasam shartnoma berdi. O'sha yopildi o'sha. O'sha kunda o'zida bir kunda ichida. Bir kun ichida o'sha yopildi. Bir kunda o'zida o'sha soat 10 da boshlangan bo'lsa 6 larga yaqin shartnomalar yopildi. Mashinani Afsona TV'dan kelgan xudo xohlasa obunachilarimizga 2800 dollarga boshlang'ich 2200 dollar bilan. Boshlang'ich to'lovi 2100 dollar. Xohlasa naqdga, xohlasa bankka 8200 dollar mashinamizni to'lovi 1900 dollar. Kobalt. Boshlang'ich to'lovi 1900 dollar. Oymoy. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir Toshkentdamiz. Akuka avto saloniga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa sizlarga yangiliklarimiz bor. Ya'ni bilasizlar yaqin kunda ya'ni Kobaltlarga shartnomalar ochilgan, yana qolgan mashinalarga ham narxlar ancha pastlagan, bozorlarda ham narx pastlagan, ya'ni bunga qo'shimcha qilib avtosalonda ham mashinalar pastlagan. Xohlasangiz naqd pulga sotib oling, xohlasangiz avtokreditga sotib olishingiz mumkin. Xohlasangiz mashinangiz bo'lsa, mashinangizni olib kelib, barterga qolgan pulini to'lab ketsangiz ham bo'ladi. Ya'ni bozordan qimmat emas akalar. Bozordan qimmat emas. Bemalol solishtirib ko'raverasizlar akalar. Afsona TV'dan ko'rdim deb bemalol qo'ng'iroq qilaveringlar. Afsonadan chiqqan insonlarga bonus va skidkalar bo'ladi. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Hammaga omad akalar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Assalomu alaykum musofirda yurgan akalar, ukalar, do'stlar. Mana bugun Afsona TV, ya'ni Islom akam bilan navbatdagi videomiz. Aka-uka avtodagi yangiliklar, naqd pulga yoki bank orqali xarid qilishlari bo'yicha video obzorimiz davom etyapti. Mana 26 iyun soat 9 bo'lmasdan videomizni ishlayapmiz aka. Albatta, albatta. Qani bir boshdan boshlab ketaveramiz aka. Qaysi mashinalardan boshlaymiz aka? Aka, bitta bu video boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tkazsak, yaqin kunlarda shartnoma ochildi. Albatta aka. Kobaltga ochildi adashmasam. Kobaltga 25 mingta adashmasam shartnoma berdi. O'sha yopildi o'sha. O'sha kunda o'zida bir kunda ichida. Bir kun ichida o'sha yopildi. Bir kunda o'zida o'sha soat 10 da boshlangan bo'lsa 6 larga yaqin shartnomalar yopildi aka. Qarang, shu shartnoma ochilishi bozorga ta'siri bormi yo'qmi? Bozorga albatta ta'siri bor. Ta'siri bor. Bozorga, avtosalonlarga. Avtosalonlarga, ikkilamchi bilan ishlaydigan har bitta odamga o'ziga yarasha ta'sir qiladi. Taklif qanchalik ko'p bo'lgan sari, talab kamayib, hali taklif ko'p bo'lgan sari vibr nima bo'lib, odamlar xohlagan joyidan nima qilishlarini tanlash imkoniyati bo'ladi. Lekin u shartnomalarni endi to'lab qilib kutadi aka. Hali chiqqan yo'q. Ma'lum bir miqdorda sentyabr oyidan dekabr oyigacha shartnoma berdi biz. Siz 2024 yilda qolgan muddatiga shartnomalar ochildi, xabaringiz bor. Kobalt istalgan rangiga xalqimiz onlayn platforma orqali uzoqda bot orqali, savdo ustanovat bot orqali shartnoma oldi eshitishim bo'yicha. Biz endi aka mana mash mashinalarda shunaqa to'lab bo'lgan odamlardan xarid qilib, o'zimizni foydamizni qo'yib, kilamchi hisobida sotamiz aka har bitta mashinani. Hozir men tushuntirib o'tdim aka. Ha, tushuntirib o'tdingiz aka. O'zi davlat narxi adashmasam 148 million. Nomiga olgandan keyin 4 millionga gaydan nomra oladi. Ha, o'zi hisob kitob qilib qo'ysa, salkam 12 ming qanchaga ham tushib boryapti. To'g'rimi aka? To'g'ri, to'g'ri. Bemalol kelsa, mana xohlasa naqd pulga, xohlasa ikkilamchida. Ikkilamchi avtokreditlarimizda mashinalarimiz tayyor. Kraskalariga ham javob, probeglariga ham javob. Bexijolat kelib xarid qilishlari mumkin. Mana Kobalt 24 bez probeg. Hop. 4-chi paysi. Boshlaveramizmi aka? Ha, albatta. 2024. Avtomat bu aka. Avtomat korobka, ABS, Mightphone, hamma narsasi bor edan aka. Mana aka. Full. Full akalar. Endi yangi hidini qara. Yangi. Nimani hidi ekan o'sha aka? Mashinani salonda hidi. Kommentariyada ko'pchilik yozadi-da, narxlarni o'qillarang, narxa bu qildilar. Narxni xalqimiz o'zi boshqaradi aka har doim. Tanlov o'zlarida. Xohlasa banki orqali xarid qilsin, xohlasa naqd pulga xarid qilsin. Bemalol kelib, kimda arzon bo'lsa bemalol solishtirib xarid qilishlari mumkin. Kobaltimiz oq ranglari, naqd pulga ham, bank orqali xarid qilsa ham narxi 12900 dollar. 12900 dollar. Yana bitta narsa aka, mana bank orqali xarid qilaman desa, boshlang'ich to'lov 2900 dollar qilishadi. Solishtirib ko'rishaversin atrofdan. Bemalol. Bemalol. Xijolat bo'lib qolmaymiz. Afsona TV'dan kelsa 20 litr benzin, polik bonus. Mana shu 2900 dollarning ichida. Ichida. Alohida olmaymiz.
Toshkent viloyatiga boshqacha, Toshkent shaharga boshqacha, yo Qashqadaryodan kelgan, yo Surxondaryodan kelganga boshqacha emas. Hammasiga bir xil. Bexijolat kelib xarid qilishlari mumkin. Hamma joy bitta osmon ostidamiz, bitta bayroq ostidamiz, hammaga bir xilda aka. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mana oq Cobalt'imiz. A buni tan narxi qanaqa? Tan narxi naqd pulga ham, bankga ham 12900. Boya aytganimdek, boshlang'ich to'lovi $2900, oyma-oy to'lovi $5,240,000 so'mdan. Oyma-oyiga. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mana azobunachi. 24 oqi. Avtomat so'raganlar. Avtomat oqi. Xo'p. Bu taraflarimizda endi mexanika so'rasa, mexanikamiz buni sotildi, bu tomonda bor yana. Hop, shuni ham aytib ketdim. Bank orqali xarid qilaman desa ham, naqdga xarid qilaman desa ham aka. Aha. Mexanika korobkalarimizni tan narxi $11,900. Mexanikani. Mexanikani. Boshlang'ich to'lovi $2,900. Hop. Oymoy to'lovi $4,747,000 so'mdan. Oymoyiga. $4,747,000 so'mdan bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mexanika Cobalt'imiz. Boshlang'ich to'lovi bir xil, oylik to'lovida farq qilyapti. Kimdirlar mexanika xohlaydi aka. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mana tanlab olaveradi. Mana ichida sotildi degan yozuvlari turibdi, bor yana aka. Ha, bu yoqda sotildi ham deb qo'yibdi aka, haqiqatdan. Mana bu avtomat degan bo'lgan aka. Bu avtomat. Rangi guyum. Aha. Gikik emas, guyum rangi. Hop. Gikikini ochrog'i. Mashinamiz tan narxi $12,700. Bes probek. Bes probek. 24 bor. Bu ham sotilgan, mana bu tomonlarda bor. Bu tomonda ham bor aka. Yaxshi bo'lyapsizlar. Xudoga shukr, Allohga shukr. Hammasi zo'r aka. Bexijolat kelib nima xarid qilishaveradi. Tugab qolmaydi aka. Tugab qolmaydi aka. Xudo xohlasa, mana shu hafta kelib bosib olib olasizlar aka. Boshlang'ich to'lovi $2,700. Boshlang'ichi. Oymoy to'lovi $5,240,000. Rangi guyum. Avtomatli. Avtomat. Eng fulli bu tomonda ham bor, burchaklarda ko'ryapsiz. Mana oqlar ham bor aka. Oqlar ham bor aka. Bemalol kelib xarid qilishaveradi. Tanlab olaveradi. Tanlab olaveradi. Mexanika xolasi avtomat. Mana Islom aka, endi bu tomonda mana qora rangimiz. Aha. Stanloy ranglarimiz. Bu ha, bu qora hozirmi? Bu qora. Aha. Xo'p, qorasidan bor yana. Xo'p. Qoramiz ham $12,700. Xo'p. Boshlang'ich to'lovi $2,700. Oyma-oy to'lovi $5,240,000. Qora Cobalt'imiz oyma-oy to'lovi $5,240,000. Boshlang'ich to'lovi $2,700. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mashinamiz tan narxi $12,700. Buni o'zi qora rangi. Qora rangi. Abez, maytfon, hamma narsasi bor. Avtomat fulli. Fulli. Mana bu tomonda endi stalnoy. Aha. Rangi stalnoy. Eslab qolasizmi obunachilar? Aha. $12,500. $12,500. Naqd pulga ham, bank orqali ham. O'zlaringizni uyda o'tirib hisob-kitob ko'rishsin. Salonga to'lasa qancha? Bankda ham shunaqami aka? Bankda ham shu narx. Bankka boshlang'ich to'lovi $2,600 bilan kelishadi. $2,600 bilan. $2,600 bilan bes probek Cobalt 24-yil. Abez, maytfon, hamma narsasi bor. Ichida. Faqat rangi stalnoy. Stalnoy. Oymoy to'lovi $5,240,000. Ha, endi qancha kam ko'p to'lasa shuncha? Shuncha yaxshi. Aka, ana shu o'rinda bitta narsa aytib o'taman. Agar boshlang'ich to'lovi kimgadir ko'proq bo'lsa, hamkor bankdan ham qilib beramiz. Bemalol ko'rsatilamizga aloqaga chiqsin. Foizi kamroq bo'ladi. Foizi kamroq bo'ladi. Konsalting xizmati yo'q. Mana Malibu'miz aka. Malibu. Premiermi bu aka? 2 turbo. 2 turbo. 20-yil 112,000 yurgan. Eslasiz, oldingi videoyimizda shu mashinamizni 2900 yoki 3300 qo'ygandik. Hop. Bu mashinani Afsona TV'dan kelgan Xudo xohlasa obunachilarimizga $2,800 boshlang'ich to'lovi bilan hamma xarajati bilan xarid qilishlari mumkin. Saman ko'targanda shunday deb yuborardim. 9,350,000 dan. Mashinamizni tan narxi $21,000. Xohlasa naqd, xohlasa bank. $2,800 bilan keladi, minib ketadi. Bo'ldi. Xohlasa naqd pulga 21,000 olib kela, avtomat qilib ketishaversin. Mana akalar, xohlasangiz naqd pul deyapti, mana xohlasangiz bank orqali ham xarid qilishingiz mumkin. Xohlasa mashina bo'lsa barterga ham olaveramiz. Barterga ham kelishaveramiz. Mana sizlarga imkoniyat aka. Bemalol kelishaveradi. Ha, jetavrimiz ham. Jetavrimiz mana 25,000 naqd pulga. Aha. Bankka ham hisob-kitob qilib berishadi. 7,000-10,000 atrofida puli bor odamlarga chiqarib beramiz. Bemalol xarid til call centerga bog'lanishsin. Endi qancha ko'p boshlang'ichga to'lov puli bo'lsa, shuncha arzon bo'ladi. O'ziga qulay tushadi aka. Mana Damaslarimiz 24 2024 bes probeklar nolovka nolovka bemalol kelib tanlab olib xarid qilishlari mumkin. Ochib yuboraymi aka? Aha. Mana bu tomondan ochiq aka. Probeklari 18-19 km turibdi aka. Bu trellerda kelgan endi aka. Trellerda kelgan. Mana aka. Aka $8,200 bilan aha.
boshlang'ich to'lovi 2100 dollar. Xohlasa naqdga, xohlasa bankka 8200 dollar mashinamizni tan narxi. 8200 dollar. Aha. Boshlang'ich to'lovi 2100 dollar. Hop. Oy-moy to'lovi 3364 mingdan mana damaslarimiz. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Qarang, shuni mukri asfaltlari ham bormi? Mukrilarimiz hozircha yo'q. Kelsa xudo xohlasa qilib beramiz. Mana oqlarim. Trekkerimiz bor edi aksiyada. Bugun sotilibdi. Abetda qo'ydik internetga. Uji sotildi. Bizni kanallarda ham kuzatib borasizlar aka, yangi kelgan mashinani qo'yyapti. Ha, yangi. 22 yil propani bor edi. 2200 dollarga Rossiyadan turib zakalat tashab berishdi. 2200 dollar. 2200 dollarga qilib berdik propani. Mana bizni kanalda qolmadi aka. Abetda o'zingiz abetga kelishavering siz bilan. Ha. Kamoliddin o'zi qo'yish kulgida lekin. Ha. Aka, trekkerimiz sotildi. Xudo xolasa kuzatib borasizmi? Bo'ladi yana. Bo'ladi aka. Gentramiz. Aha. 3650 dollar bilan kelishadi. Hop. Oy-moy to'lov 6 million 40 mingdan. Mashinamizni tan narxi 15 ming dollar. 6 million 40 ming so'mdan. 40 ming so'mdan. Tan narxi 15 ming dollar. Bemalol. Qora. Mana aka. Gibo. Ko'ringlar. Lyuk, ABS hamma narsasi bor. Avtomat. Avtomat. Mana ochib ko'rsatib qo'y. Mana kelar. Gap yo'q. Nulovka. Nulovka. Xolasa bunisi, xolasa bunisi. Bunisi bezluk. Ha, bu bezluk. 14200 dollar. Ha, bezlugi 14200 dollar. 3900 boshlanish to'lov 5 million 550 ming so'mdan xarid qilishlari mumkin. Ha. Mana kelar. Lekin trekkerdan kech qolibmiz. Trekkerga kech qoldi. Bu tomondan mashinalarimiz ham sotildi. Bu tomonda endi probekli mashinalar bor. 5-6 ta. Xudo xohlasa aka kuzatishda davom etsin. Probekli mashinalar kelyapti aka. Ko'p. Ko'p. Ulgurgan odam ulgurib qolyapti. O'sha kuni ustida kelib qolayotganlar ham bo'lyapti. E'longa qo'yilmay sotilayotganlar ham bo'lyapti. Bunimiz mexanika korobka aka. Hop. 23 yil 40 ming yurgan. Mexanika. Aha. 23 ming. Propanlari bor. 4-chi paysan diskalari qo'yilgan. So'm kinda bulu. Aha. 39 ming yurgan. Mashina tayyor. Shuni olib ishga chiqaman deganlarga mana 4-chi paysan diskalari qo'yilgan aka. Balonlari bor. Yumshoq balon. Propanlari bor. Propanda. Propanda. Bemalol kelib. Bu rangi qanaqa buning? Som kinda bulu. Kinda bulu bu. Kinda bulu. Bu bilsangiz 23 yil boshida chiqqanlarda abezi bo'lmaydi. Ha, bu abezi. Mashinamizda tan narxi. Aha. Mexanika korobkamiz. Hop. Mexanika korobkamiz 10800 dollar. Yana kelishtirib beraman. Naqdga ham, bankka ham aka. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Propani bor, tayyor mashina. Shuni olib ishga chiqaman degan obunachilarga bemalol. Mana kelib ulgurib olasan. Ha. Boshlang'ich to'lovi 2350 dollar. Ha, boshlang'ichi. Afsona TV'dan kelganlarga 10700 aka. 10700 dollar. Afsona TV'dan ko'rib, mana telefon qilyapman deganlarga boshlang'ich to'lov 2350 dollar, oy-moy to'lov 4 573 mingdan. Tayyor mana. Diska piska to'rida diskalar qo'yilgan. Mexanika korobka, korobkasini ko'rsatib qo'yasiz aka. Ko'rdik. Ko'pchilik hali nima qilmayapti? Yo'q, ko'rsatdim. Diskani ko'rib avtomat deb o'ylaydi. Ha, ko'pchilik shunaqa deydi. Mana Cobalt'imiz. Aha. 2021. Bu 21 avtomat bu? Avtomat, kraskalar toza, ichini qimchitka qilishyapti aka, signallar yetishdi. Lekin monitorigacha bor ekan buni. 170 ming probek. Aha. Bizni doim kuzatadigan bitta obunachimiz ertalab mijozimiz yetib keladi, o'sha odam yetib keladigan bo'ldi. Agar kim ulgurib qolsa, kim birinchi zakolat bersa, mashina o'shaniki. Aha. Mashinamizni tan narxi 2021 170 ming yurgan kraskasi toza, metan gazi bor. Mashinamiz tan narxi 10600 dollar, boshlang'ich to'lovi 1900 dollar. Kobalt. Boshlang'ich to'lovi 1900 dollar. Oy-moy to'lovi 4 million 700 mingdan avtomat korobka. Ana. Tayyor qilib qo'yilgan. Metani bor aka buni. Metani bor. Metani bor mana. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Avtomat. Qiziqqanlar bo'lsa chiqinglar mana. 1900 dollar bosib o'tgan masofasi 170 ming yurgan xolos. 170 ming. Kimgadir ma'qul kelsa bemalol aloqaga chiqsin. Mana endi barterga kelganda aka. Barterga kelgan aka. Mana kelinglar, barterga olaman deganlar bormi? Mana kelinglar mana. Bozorda aytayapman, bozorda bilan bir xil. Bozordan qimmat sotilmaydi. Aka kelishadi, konditsionerlarda salqin joyda o'tirib, choy, suv, kofe. Bozorda ham yurishda o'ziga yarasha mashaqqat bu. Xotirjam mashina olib, mashinani haydab tezdirafa qilib ko'rishadi. Bemalol. Bemalol. Ha. Mana yana bitta Cobalt'imiz. Hozir keldi, 22 yil, metan gazi bor, 80 ming probek. 83400 bo'pti. Metallari bor. Avtomat ekan bu. Avtomat korobka. Yili baland, kamroq yursin gani bo'lsa desa 2022 yil. Aha.
Abizlari bor. Hamma yo'g'i bor aka. Ha? Cobalt'imiz boshlang'ich to'lovi 2800 dollar, oyma-oy to'lov 4 million 787 mingdan. Tayyor Cobalt so'raganlarga mana obunachilar aloqaga chiqsin. Mana nomerlari eslab qolishursin. Bemalol oladi ishga chiqaman deganlarga. Hech qanaqa raqob qilmaydi. Hech qanaqa naqd pulga xarid qilaman desa ham bank orqali ham 11600 dollar. 11600 21 deysiz ha? 22. Buni 21. Ha, buni 21. Bu 170 ming yurgan. Ha, buni yurgani qancha deysiz shunda? 83 ming. 83 ming yurgan. Bo'li menni ekan mashinam akalar. Bu ham kimgadir xohlagasi. 2800 dollar. 2800 dollar. Bo'laveradi. Hozir tayyor bu komplektda. Bunga ortiqcha pul sarflamaydi. Yo'q. Metani bor. Metani va tayyor mashina. Bo'ligi bor. Tayyor mashina. Mana Gentra'miz 2021 49 ming yurgan. Petnosi bor eshigi bilan. O'sha hali nima karnizida. Petnosi. Kalinkasida. 49 ming yurgan. Propani bor. Qora Gentra so'raganlarga. Mana kelar. Sidinlargacha qiziydi ekan. Magnitofonlari bor. Biz magnitofondan bas konditsionerlari bor endi. 12700 dollar qilib beraman. 12700 dollar. Bankka ham, naqdga ham. 2700 dollar boshlanish to'lovi bilan kelishadi. 21-da. 5 million 370 mingdan. Ana. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mana akalar. Olaverasizlar. Pultlari Magicar pultlarigacha bor ekan. Propani ham bor. Propani ham bor. Lekin propanda zo'r tortadi. Ha, ana. Aka yana obunachilarimizga mana yangi kelganda tayyoridan aka propanlari bor. Amerikanka optra, Malibu bar, hamma narsasi bor. Bor buni. Propani ham bor. Ha, propani ham bor buni. Hozir propan deydim, aytgandek propan chiqdi. Mana propani ham bor. Bu mana akalar. Ko'ringlar. Bar Malibu bar ekan aka, ha? Propani ham bor. Propan gazi ham bor. Zapaska baloni ham bor, beramiz. Mana propanlar. Propan bor. Kulich pulichlari bor, zapaskasi bor. 63 ming yurgan. 63 ming yurgan mashina. Mashinamiz tan narxi 12500 dollar. Aha. Boshlang'ich to'lovi 2500 dollar bilan. Hamma xarajat ichida. 2500 dollar bilan kelib, bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Bosib o'tgan masofasi 63 ming. Mashinamiz tan narxi 12500 dollar. Xohlasa naqdga, xohlasa bank orqali. Bemalol. Bank orqali xarid qilgan qilaman degan yurtdoshlarimiz 2500 dollar bilan keladi. Oyma-oy to'lov 5 million 370 mingdan. Oyma-oyiga. Bemalol kelib xarid qiladi. Amerikanka, optra, balon, Malibu bar, polik, chixol, hamma kardinal tayyor. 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 Propani ham bor. Ay, propani ham bor. Propani tayyor ana kardinal chixollar bilan turibdi. Hech qanday endi bunga o'zi pul sarflashdi ham mumkin kerak yo'q ekan aka. Qarang. Faralar almashtirib qo'yilgan, propan qo'yib qo'yilgan, balon qo'yilgan. Tayyor mashina. Yumshoq balon. Endi faqat nima ishga minishligini bilib olsa bo'ldi aka, ha? Xolasa taksiga, xolasa o'zini uy oilaviy sharoitida minsa bo'ladi. Barterga ham kelishaveramiz. Albatta aka. Bu Gentra qoramiz, petnosi bor. Petno bor. 9300 yurgan polni shumka, Tesla monitorlar qo'yib qo'ydim. Aha, o'zingiz. O'tgan videoyingizda ham aytdim shekilli, Amerikanka optra. Aha. O'zim haydagandim, salma bo'l. Tanirovka tanirovka ruxsatlari bor. Kelishsin, zo'r qilib, chiroyli qilib qilib beraman, xudo xohlasa. Ustida qo'limiz uchun uzilguncha savdolashamiz. Ha, kelsa, ha? Albatta aka. Shumkalari ham bo'lgan ekan. Shumka uzda bo'lgan aka. 14600 dollar qilib beraman. Aha. 3400 bilan kelishadi, 6 million 40 mingdan. Bemalol. Bemalol kelib xarid qilishaveradi aka. Endi ko'pchilik hozir hisoblaydida, 6 milliondan hisoblaydi. A shuni boshiga masalan bir 7800 bersa, 7800 bersa, xohlasa hamkor bankdan ham qilib beramiz. Ha, undan ham arzon chiqadi. Undan ham arzon chiqaveradi. Shu nima qilib bemalol kelib kelishsan, yuzma-yuz gaplashganga yetmaydi. Odamni yuzi issiq aka. Mana akalar, kelinglar akalar mana. Mashinani ko'ringlar. Avtosalonga shuna kelishsan aka. Biz ko'rsatib qo'yamiz akalar. Aka, salonga har kuni yurgan probekli mashinalar rosa ko'p kelyapti. Ha. Endi xaridori keldi ekan, kelib turib xarid qilishyapti. Kimgadir nasib qilsa, xudo xolasa chiroyli qilib xarid qilib ketishaveradi aka. Salonda ichimizda ham probekli mashinalar ham bor, bez probek mashinalar ham bor. Yangilari ham. Yangilari ham bor. Oldini ham bitta ko'rmadik-da aka. Bo'ldi, qaysilarda? Ha, shu mashinani. Oldilarda qanaqa mashina bor ekan. Bu tomonimizda hammasi Cobalt. Ha. Mexanika, avtomat, oq ranglilaridan hammasidan bor aka. Ha. Yana yo'lda kelyapti aka, bemalol bexijolat kelishaveradi. Cobalt ekan. Aha. Biz aka mashinani naqd pulga e'lon qilib turib
keyin bozorga tushib yoki egadan qidirib topib olib kelib natarsa o'tkazib bermaymiz. Kelib mana shu yerda tanlagan mashinasini o'tkazib beraman. Bu e'lonni berib turib ko'ryapti. Ko'ryapmiz. Eshityapmiz ham. Ko'chadan mashinani chaqirib kelib turg'izib turib e'lonni berib qo'yib, faqat naqd pulga bo'lgan holatda, qolgani va bankdan qo'shimcha foyda qilganini hisobiga naqd o'zgarishlar bo'layotgan holatlarni ham eshityapmiz. Mijozlar kelib aytayapti aka. Bu yerda hozir hammasi o'zimizda 20 tor, o'zimizda dokument sirazi nomlariga o'tkazib beramiz aka. Agar mana shu 23 bo'lganda qancha bo'lardi aka? 23 bo'lganda shu 11.5 bo'lardi. 11 ya 12 mingda, bes probek bo'lsa aka. 12 ming. 12 ming atrofida. Mana aka. Mana Stanloy 24 12.5 ming yomon bermayapmiz aka. Qaysini mana Stanloyda? 12.5 ming dollarga. 2600 dollar. 24 akalar mana. Uch xil to'liq rangga kiradi lekin bu aka. Ha, u hali quyosh botayotganda o'zgaradi. O'zgaradi? Albatta aka. Mana salonimizning ichida ham Cobalt'larimiz ham, Spark'imiz ham hammasidan bor aka. Mana bu Guyum. Boya aytganimdek, Besprobegini 12700 dollar dedim. Bu Perigon bo'lib keldi aka. 451 km yurgan. Mana mashinani ham zo'r qilib yuboryapman aka. Perigon degani o'zi minib keldi. Minib kelgan. 466 km bo'ldi. Poliklar solib qo'ydim aka. 2600 dollar bilan kelgan yurtdoshlarimizga bank qilib beraman xuddi shu mashinani ham. Narigilarini 2700 dan e'lon qildim. Qarang, bu hozir pulligini ham tashlab qo'yib turibdi. Tayyor. Puli ham bor. Shu bitta metan qo'yib olar bo'ldimi? Xudo xolasa. Bitta metan qo'yib olar bo'ldi. 2600 dollar bilan kelishadi, 5 million 240 ming so'mdan. Kelib xarid qilishaveradi, Guyum. Mana akalar. Shu Perigon bo'lib kelgan hisobiga o'tib beryapman aka. Qanaqa lekin aka? Aka kelsa har bitta mashinani probeklarini ham o'zim tekshirib beraman. Lekin akalar, mana shu mashina rangi ham chiroyli ekan, qaranglar. Bu ana undan bastada, to'g'rimi? Stanoydan bastada. Yo'q, yo'q, bu Guyum. Bunisi G2. Ha, bu a? Aha. Mana endi bu tomonda mana yurgan probekli qora jentra qidirib yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, 2022 yil 35 ming probek. 22 bu a? Aha. Ko'rsatay. Amerikan ko'p tira balon hamma narsasi bor aka. Mana buni qaranglar mana. Olida qolgan mijozlarimiz bo'lsa, kelaverasizlar. Mana hafta salon har kuni ish akalar. Dam yo'q. Kelaverasizlar, kelib ko'raverasizlar. Yoqqaniga pul to'lab qo'yasiz. 13700 dollar. Ha, 13700 dollar. Mashinaning tan narxi. Tan narxi. Bankka ham, naqdga ham. Yurtdoshlarimizga yana bir narsani aytib o'tamiz aka. Xohlasa naqdga xarid qilsin, xohlasa bankka. Har doim ko'raveradi. Bormi? Bemalol solishtirib ko'rishaversin. Ko'pchilik bankda munchaga tushargan. To'g'ri, shunchaga tushadi. Uni hamma biladi. Albatta. Pullari bo'lsa bemalol kelib naqd pulga ham xarid qilishaversin. Agar bank orqali xarid qilaman deysa, ularga mana internet orqali bemalol tushunishlari uchun uyda ham o'ylab ko'rishlari uchun mana to'lovlari bo'yicha aytyapmiz. Kelsa yana batafsil ma'lumot beramiz. Agar boshlang'ich to'lovi bo'lsa, boshlang'ich to'lov ko'proq bo'lsa, yana kelsa yana variantlar bor. Arzonroq bo'ladi. Aha. 2900 dollar bilan kelsa, hamma xarajat ichida qilib beraman. 2900 dollar. 5 million 770 mingdan qora jentra 22-yil, toza. Buni qaranglar. Bitta metan qo'yib olasiz yoki bitta propan qo'yib olasiz, bo'ldi akalar. Balon qo'yaman. Katta vollar ko'pincha chiqolpi xolam. Benzinda yuradi aka. Endi ham shunaqa aka. Mana G2 rang Cobalt'larimiz aytib o'tmadik. U Guyum edi. G2 ranglarimiz 12800 dollardan. Xo'p. Naqdga ham, bankka ham. Shu afsonadan kelganlarga nima qo'shib berasiz aka shunga? Cobalt'ni hammasiga afsona tavadan kelganlarga 20 litr benzin, polik bonus. Polik ham qo'shib berasiz. Polik ham qo'shib beramiz. O'zimizning hisobdan boshlanishi o'sha o'zgarish bo'lmaydi. Viloyat nomerlari ham hamma yo'g'i shu yerdan. 2800 dollar boshlang'ich to'lov, oymoy to'lov 5 million 240 mingdan. Oymoyiga. Ko'rdingiz-a, oqi 2900, G2 2800, Guyum bilan qora 2700, Stanloy 2600, Guyum rangimizni mana 400 km yurganini ham 2600 ga qo'yib yubordik aka. Aka, har kelganda narxni 100-100 tushiryapsiz. Ha, xudo xolasa xalq mazza qilsin aka. Labochamiz sotildi. Ha, bu sotildi. Yana bor. Aha. 2400 dollar boshlang'ich to'lov. Laboda tan narxi 8100 dollar, 3 million 140 ming so'mdan. Bemalol kelib xarid qilishlar. Boshiga 2000 qancha? 400 dollar. 2400 dollar. Hozir bu qanaqa usulda oldi aka? Bank orqali. Cheriz bank orqali. Boshiga 2400 dollar berdi. Qolgan oymoyiga kuzatuvchilaringiz kelib xarid qildi aka. Mana a'zo bo'lanchilar. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Endi bir narsa aytaman, ishingiz bo'lsa, naqd bo'lsa oyangizga yetmaydi. Endi yopilib ketadi, qolgan mashina qolib ketadi o'zingizda. Mana akalar.
Labo. Aka 100 mingdan kassa qilsa ham bemalol. Ha, aka 100 ming emas, 600 ming deyapti. Yo, 100 ming so'm kassa qilsa. Kecha kassasini aytayapman. Ha. O'zi shu haqida ham bitta video rolik qilsam bo'lgan-a? Qancha pul topyapsizlar deb-a? Ha. Hali trekkerimiz aka. Trekker. Bunga ham bonus qo'yasizmi? 5 probek. Hop. Salonda narxini ham surishtirib qo'yishaversin bemalol aka. Aha, bexijolat. Naqd bo'lgan ham $19,500. 19500 mi? 19500 lüklik. 1800 da. 23 ABS hamma narsa premier. Hamma yo'g'i bor. Bu hamma tushunadi aka uni. Premier aka, lükligi. Lükligi aka. $19,500 aka. $19,500 bo'pti akalar mana. Endi rasm minidagon xonasi kelib qoldi. $4,450 bilan kelsa 7,741 dan tracker. Tracker. Premier o'zini o'zi parkovka qiladigan akalar mana. 23 5 probek. Lekin aka pirvalda kelyapman mashina. Maqtanganmiz aka, umuman mensimaydi. Zo'rmi aka? Alloh ko'z tuymasin. Haqiqatan ham zo'rda. Adashmaganman ekan deyapman-da. Mana qora bayir. Mexanika haydayman degan yurtdoshlarimizga. Mashinamiz tan narxi $12,500. Qora. 5 probek 23 ABS bor, hamma narsasi bor. Mexanikalarimiz. $12,500 boshlang'ich to'lovi bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsak, agar kimda-kim bank orqali xarid qilaman desa $3,000, oy-moy to'lovi 5,056,000 dan. Oy-moyiga. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Mana akalar. Qorasidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana qorasidan. Kelishaveradi aka, har kuni har xil zo'r-zo'r yangiliklar bo'lyapti. Ulgib qolganlarga chiroyli-chiroyli qilib beryapmiz. Masofali bespravekler. Bu mexanika. Boshlang'ich qancha dedingiz? $3,000. $3,000ga mana akalar, Gentra mexanika 0 probegdagisi. Xolasiz bank orqali, xolasiz barteriga mashinangiz bo'lsa, ustiga plus-minusini kelishib olasizlar yoki yetmaganini bank qilib olib kelsangiz ham bo'ladi. To'g'rimi aka? Qora bayir Spark'imiz ham rasa egasini kutyapti. Buni olaman degan kelgan odamlar mana tracker 2200ga qilib berdim. Uni olib ketib qolyapti. Uni olib ketib qo'ydi. Keldi. Tracker kelib qoladi. Yo, boshlang'ich to'lov $2,100. Yomon emas. 22-yil Spark bozorda ham. $2,000 qilib beryapsiz aka. Bozorda surishtirsin. $10,000 mana tani. 50 ming yurgan xolos. To'g'ri gapingiz, lekin boshlang'ich to'lov ko'pchilik aytayapti aka, boshlang'ich to'lovni kamaytirib bersin. Qolganini eplab ketaman dedi-da ko'pchilik aka. O'shancha deb hozir 2000 ga mana to'lov qilgandan Trekkerni olaman, Cobalt olaman deyapti. Kelyapti buni, mashina ko'rib ham kelishyapti. $2,150 oy-moy to'lov $4,250,000. Oy-moyiga. Xudo xolasa buni ham egasi keladi, yo'lda xudo xolasa. Bonus qilib berasan? Xudo xolasa qilib beramiz. Albatta aka. Mana akalar. Lekin seriozni odamlar bilan aytdi akalar buni, ko'ringlar. Polik, hamma narsasi tayyor aka. E, tayyoridan ham aka, yangi ekan. 50 ming yurgan bozordan ham bemalol surishtirsin. Sizinasi ham qiziydimi buni? Bozordan ham bemalol surishtirishsin aka, mashinaning tan narxini, nimasini, sidinalari, abagrev, hamma narsasi bor, tayyor mashina xohlaganlarga. Lekin tonirovkasiga 5 ketdim aka buni, bor-ku. Tonirovkasi. Kelsin, ko'rasin. Ko'rasin, xarid qilasin. Mana akalar. Xo'p, bundan tashqari yana mashina so'rasa topib beramiz. Albatta topib beramiz. Aka, har kim chiqarib turgan hamma mashinani topib beramiz. Endi Uzavto Motors ishlab chiqarilayotgan har bitta mashinani xudo xohlasa masofali yoki bes probek xohlaganlaridan qilib beramiz. Har kuni har doim yangi-yangilari kelyapti. Aka, e'longa qo'yilmayotganlari qancha? Ulgib qolgan olyapti. Bemalol kelib tashrif nima qilsa, bo'lsa call center'lar nomerlarni qoldirib, menga bunaqa mashina kerak deysizda, xudo xohlasa aloqaga chiqamiz. Aka, bossin bu yog'i. Xudo xohlasa hammasi oldinda. Oldinda. Mana akalar, harakatda bo'lamiz. Oliydog'on akalarimiz bo'lsa, bemalol kelaveras akamiz, Aror akamni o'zi kutib oladi. Hamma joy bilan solishtirsa, har doim men shu yerdaman aka. O'zim kutib olib, har bitta mijoz bilan o'zim gaplashib, bemalol. Bexijolat aka. Afsonadan keldim deganlarga gapirgan gapingiz javob. Gapim 20 litr benzin. Poligim qo'shib. Poligim bonus. Bizni hisobdan, ularning hisobidan emas. Xo'p, hozir soat ham akalar to'g'risi 10 ga qarab ketyapti. Lekin kech bo'lishiga qaramasdan sizlarga bir chiroyli video rolik qildik. Yoqsa like bosib, kanalga birinchi o'rinda obuna bo'lsalaring, har kungi yangiliklarni ham ko'rib borsalaring bo'ladi mana. Akalar, Akuka Auto, ya'ni avtosalonga kelsalaring, ko'pchilik Capital Bank so'raydi, mana Capital Banklari bu tarafda akalar mana. Ko'rasizlar, Capital Bankmi, Hamkor Bankmi, farqi yo'q akalar, hammasi shu yerda o'zida bitadi. Notarius ham shu yerda akalar, mana bu tarafda, ikkinchi tajda hamma yo'q shu tarafda. Xo'p, sizlar bilan kaminasi Umjon bo'ldi akalar. Hamma omad tilaymiz. Sog' bo'linglar akalar. Gazini bosamiz.